Odatda ko'pchilik nima qiladi tahorat paytida? Ularga o'xshab suvni uzib-uzib ishlatmaydi. To'g'rimi? Suvni ochib qo'yadi. Suv ochiq holatda turaveradi, tahorat qilaveradi u. Uzmaydi, to'xtatmaydi. Ana shu paytda eng katta xatosi tahorat olayotganlar xatosi. Masalan, juda ham ko'p kuzatganman men. Qo'lni yuvayotgan bo'lsa, qo'lni oborib kelaveradi mana. Mana shu darajada shunday qiladi-da, aytaylik mana, yuvaveradi. Yuvayapti shunaqa qilib, ha? Mana. Bo'ldi tamam, shuni bir marta bo'ldi. U 3 marta bo'ldi deb o'ylaydim. Nimaga? Chunki suv uzilgani yo'q bu. Suv uzilmasa, odatda ko'pchilikning tahorat olishi suvni to'xtatmaydi. Uzilmasa, qo'lni bunday kirgizib, bir marta chayib turib, qo'lni bundan chiqarish kerak. İkinci marta bo'lish uchun. İkinci marta turib yana yuvib oxirigacha yana chiqarish kerak. Uchinchi marta yana suv tagiga olib turib, yuvib chiqib chiqarish kerak. To'xtatmaydigan bo'lsa. Ana undan keyin bu qo'lni ham xuddi shunaqa yuviladi. Ko'pchilik to'xtatib, ochib, unda qilmaydi tahoratni. Bitta ochib qo'yadi-da oxirigacha bo'ladi.